orqagi aloqa qilish hozirgi kunda bu bilmadim moda bo'lib ketdimi yoki bir odamlar orasida juda ko'p tarqalib ketdida qandaydir epidemiyami nima bo'lib ketdi. Bugun shu orqaga aloqa qilish haqida gaplashib o'tamiz. Bu o'zi foydami, zararmi, mumkinmi? Nima deb o'ylaysizlar? Fikrlaringizni kommentariyga yozib qoldiringlar. Bu haqida hozirgi videolarimizda gaplashib o'tamiz. Qani bo'lmasa, ketdik. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga Soft Men Spray Prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin o'g'li boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qqisi yetkishni boshlasangiz bo'ladi. Soft Men Spray Prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft Men Spray Prolongatorni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan so'rashingiz mumkin. Assalomu alaykum, sizlar bilan Kamina doktor Sabirov, endokrinolog, androlog, seksopatolog. Bugun boya aytib o'tganimdek, orqaga aloqa qilish haqida gaplashib o'tamiz. Nimaga bu mavzuni tanladim? Sababi directimga Instagramdan juda ko'p savollar keladi bu bo'yicha. Asosan yosh turmushga chiqmagan qizlardan va yosh kattalardan ham bu savollar keladi. Orqaga aloqa qilyapmiz, ko'zlik olinmaydimi? Yoki qanday zarari bor deb. Sizga yana bitta savol. Orqaga aloqa qilinsa qizlik olinadimi? Videoni pozaga bosib kommentariyaga javobingizni yozing. Hozir buni o'zim aytib o'taman. Ha, pozaga bosing va yozing javobni. Do'stlar, orqaga aloqa qilsa qizlik olinmaydi, lekin buni asoratlari, buni yomon taraflari bor. Oddiy primer aytaman, mana menga juda ko'p yozishadi, bo'ya ham aytdim. Qizlar, asosan qizlar, ya'ni yigitim bilan orqaga aloqa qilyapmiz. Menda shunaqa holatlar bo'lyapti, ya'ni orqadan qon kelishi bo'lgan bemorda. Endi nima qilsam bo'ladi? Mana to'xtamay qon kelyapti, nima qilay doktor deb juda ko'p yozishadi. Bu bo'yicha biz proktologga uchrashni maslahat beramiz. Endi buni foydami yo'qmi tushuntirib o'taman. Orqaga aloqa qilish eng zarar hisoblanadi. Buni maslahat bermayman. Birinchidan, bu dinimizda ham mumkin emas, tibbiyotda ham mumkin emas. Orqaga aloqa qilinganda birinchi navbatda siz infeksiya yuqtirib olishingiz mumkin. Eshirxa koli, ya'ni kishichni palochka orqaga aloqa qilib, oldinga ham aloqa qilinsa bo'ldi. Ketdi. Birinchidan mana shu eshirxa koli infeksion kasalliklarni olib kelishi mumkin. Matkada, vaginada, ayollarda, erkaklarda ham jinsiy a'zo organlarida yallig'lanish jarayonlarini olib kelishi mumkin. Albatta bu achinarli holatlarga ham olib kelishi mumkin. Keyingisi VPC orqaga aloqa qilib, oldinga aloqa qilinsa, bunda ham VPC kasalligi, ya'ni virus papilloma chalavaka kasalligi yuqtirib, o'zingizga kerak bo'lsa, matkani rakiga ham olib kelishi ehtimoli bor. To'g'ri eshitdingiz, matka rak bo'lishi mumkin orqaga qilib, oldinga qilinsa. Bunda VPC virusi katta rol o'ynaydi. Keyingisi jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasalliklar. Ko'pchilik o'ylashadi, oldinga aloqa qilyapman. Oldinga emas, orqaga aloqa qilyapman. Menda infeksion kasalligi yo'qmaydi. Ya'ni gepatit B, gepatit C yoki bo'lmasa mana SPID kasalliklari menga yo'qmaydi. Sababi oldinga emas, men orqaga qilyapman deb o'ylashadi. Juda ko'p bunaqa yoshlar menga yozishadi. Infeksiya kasalligi yo'qmaydi-ku orqaga qilsa dedi. Axir nima yo'qmaydi, yuqadi. Orqaga qildingizmi, og'ziga qildingizmi, oldinga qildingizmi? Agar kasalligi bo'ladigan bo'lsa, boya aytib o'tgan kasalliklar bo'lsa, yuqadi. Yuqish ehtimoli juda yuqori. Shuning uchun mana shu kasalliklarni ham orttirib olishingiz mumkin. Endi keyingisi bu travmalar. Orqa teshikda treshinalar paydo bo'ladi. Qon keladi, boyagi bemorimizga o'xshagan qonlar kelib to'xtamasligi mumkin. Albatta bu achinarli holat, juda achinarli holat. Yana bittasi, bir primer aytaman. Bitta oila kelishdi. Oila kelin olib kelgan, nima deydi, kelinim deydi, shu endi
grubiy bo'lsa ham aytaman, qo'pol bo'lsa ham aytaman. O'tirgan payti deydi, o'tirgan payt o'sirvoradi, o'zini ushlolmaydi deydi. Agar o'sirmoqchi bo'lsa deydi, axlat ham chiqib ketadi ba'zi birlarida deydi. Biz uni surishtirsak, proktologga bordik kelinni. Qarasak, bemor bilan yaxshi surishtirib gaplab eshitsak, bemorimiz to'ydan oldin mazza qilib chipoq-chipoq qilib yurgan ekan orqasiga. Shuni hisobiga ham axlat ushlolmaydigan bo'lib qolgan orqasi. Oldi qizligi turibdi, lekin orqasi ketgan. Endi mana shu qizlarni biz nima deymiz? Qiz deb aytamizmi? Bokira qiz deb ayta olamizmi? Yo'q, konechno. To'g'rimi? Bu haqida fikringizni kommentariyaga yozing do'stlar. Mana suratini aytdim, axlat ushlolmay qolish, axlat ushlolmay qolasiz. Bu sfinkter ketadi, orqa sfinkter ketadi, aloqa orqa tarafga aloqa bo'lib yuradigan bo'lsa. Shuning uchun do'stlar, buni orqaga aloqa qilishni foydasidan ko'ra zarari juda ko'p. Mana zararlarni bilib oldingiz, qanaqa zararlari borligini. Foydasiga keladigan bo'lsak, menimcha buni foydasi bitta bir orgazmni boshqacharoq olishingizmi? Bu boshqacharoq orgazm olganda olmagan yaxshi bo'ladi. Asoratini eshitdingiz, ko'rdingiz, bildingiz hozir. Shuning uchun do'stlar, orqaga aloqa qilishni maslahat bermaymiz. Endi iloji bo'lsa men negativchilarga murojaat qilishni xohlamayman, lekin baribir aytib o'tishim kerak. Bu videoda biz yomon yo'lga emas, yaxshi yo'lga kirishingizni aytib bormoqdamiz. Bu narsa sizga foyda emas, zarar bo'ladi. Ya'ni orqaga aloqa qilish. Hammaga kattakon rahmat. Agar savolingiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu video tagida, opisaniyada va kommentariyada silkalarni qoldiramiz. Telegram silkalar bor. O'tib savol yo'llashingiz mumkin yoki bo'lsa kommentariyaga savolingizni yozib qoldirishingiz mumkin. Hammaga kattakon rahmat. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xayr.